Baxtli bo'gin kelinim bilan. Hayajondan yig'layapmiz oyijon bilan. Bugun mana to'yingiz, alhamdulillah. Bir yil o'tib jiyanlik bo'lay inshaalloh. Ukam baxtli bo'gin kelinim bilan. Tabriklayman samimiy qo'shig'im bilan. Alloh yetkazdi bizga gulday kelinni. Bizlar beraylik endi qaynoq mehrni. Yorlarga yarashgan ey ukam mani. Kostyum shimlar yarashgan ey ukam mani. Bugun ikki oilaga hammadan ko'p quvonchlarni ulashgan ey ukam mani. Kelin bilan baxtli bo'ling ukam mani. Oyijonni xursand qiling ukam mani. Otam bergan nasihatni unutmasdan otamizdek inson bo'ling ukam mani. Ukam baxtli bugun kelinim bilan. Tabriklayman avvalo yutug'ing bilan. Kirib keldi baxt bilan yor yorlar bilan. Mehr bering kelinga e'tibor bilan. Ukam baxtli bugun kelinim bilan. Biz ham sizlardek edik ayolim bilan. Eng avvalo hammadan onam baxtiyor. Soddagina mehribon otam baxtiyor. Yorlarga yarashgan ey ukam mani. Kostyum shimlar yarashgan ey ukam mani. Bugun ikki oilaga hammadan ko'p quvonchlarni ulashgan ey ukam mani. Kelin bilan baxtli bo'ling ukam mani. Oyijonni xursand qiling ukam mani. Otam bergan nasihatni unutmasdan otamizdek inson bugun ukam mani.